insonni yaratdi alloh taolo insonni nima uchun yaratdi degan savol tug'iladi bilinglar azizlar olloh taolo sizu bizni jannatga yaratdi jannatga kirishimiz uchun yaratdi azoblash uchun emas olloh xorlash uchun emas ertaga kuydirish uchun emas balki alloh taolo bizni jannati uchun yaratdi ho'p u jannatning to'lovi bor to'lanadigan to'lovi bor u nima bilan desa pul bilan emas solih amallar bilan solih amallarni evaziga kalit paydo bo'ladi bizga va jannatga kira olamiz solih amalni qandoq qilamiz desak solih amal qilish uchun jamiyat kerak insonlar kerak deylik man bir insonga ehson qilmoqchiman man ehson qilish savobini qilmoqchiman tasavvur qiling man ehson qilmoqchiman odamlar bo'lmasa shu savobga erisha olamanmi ya'ni ehsonimni oluvchi odam bo'lmasa savobga erisha olamanmi yo'q payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yetimlarni boshini silanglar yetimlarga yaxshilik qilinglar dedilar yetim bo'lmasa man shu yaxshilikni qila olamanmi yo'q bir hadisda aytilingan insonlarni mushkulini oson qilinglar olloh sizlarni ikki dunyoda mushkulliklarni oson qiladi dedilar men mushkulni oson qilishim uchun kim kerak jamiyat inson kerak alloh taolo qur'oni karimdagi ushbu oyati bilan insonni nima uchun yaratganini aytib qo'ydi san solih amal qilib jannatimga kir solih amalni jamiyatda qil insonlar bilan qil bir inson tepaga g'orga chiqib olib bir o'zi o'tirish bilan ish bitmaydi o'nlab yuzlab ikki yuzlab yil g'orda o'tirgani o'ziga foyda berishi mumkin qaysidir ma'noda lekin jamiyat bilan isloh qilish jamiyat bilan solih amal qilish undan ko'tarilib qoladi yani ana shu uchun alloh taolo bu oyatda ey bandalarim go'yo man sizlarni jannatimga kirish uchun yaratdim ekan solih amal qilinglar sizlarni boshqa hech narsa bundan behojat qilolmaydi degan ma'noda Ta alloh taolo ushbu oyatni nozil qildi deydi shuning uchun bu dunyoda azizlar hammamiz bir birimizga muhtojmiz ehtiyojimiz bor ya'ni misol uchun azizlar hech o'ylab ko'rganmisiz uyingizda dasturxonda turgan nonni sizni uyingizga qanday kelganligini keling bir tasavvur qilaylik u non non bo'lishidan oldin bir dona bug'doy bo'lgan u bug'doyni kimdir ekkan ekkandan keyin uni dehqon boqqan suvini bergan va hokazo dorisini bergan bir kun ollohning irodasi bilan u bug'doy boshoqqa aylanib bir nechta donga aylandi endi uni bir inson o'radi o'ruvchi o'radi o'rilgan bug'doyni bir inson moshinasida endi u qayerga o'sha bug'doy turadigan joyga olib boradi xirmonga u xirmonda bug'doy quritilib tegirmonchiga olib boradi bir kishi u tegirmonchi unni olib bug'doyni olib un qiladi un qilgandan keyin uni un sotuvchilar olib o'zining yurtiga viloyatlarga olib ketadi nonvoy non qilish uchun o'sha unni sotib oladi uyiga unni olib kelar ekan bir ishchi yollab xamir qildiradi boshqa bir ishchini yollab uni non qilib tandirga yoptiradi yana bir inson u yopilgan nonni olib bozorga olib boradi bozorda esa uni bir nonchi non sotuvchi nonni sotadi siz uni nonni olib kelib uyingizga olib kelib yeyapsiz qarang bir burdan non yeyishimiz uchun o'rtada qancha odamga muhtojligimiz bor yoki kiyayotgan kiyimimiz o'z o'zidan paydo bo'lgan deysizmi yo'q bu mato bo'lish uchun bu yo'lda qancha odamni mehnati bor bir dona chigit ekiladi suv beriladi dorisi beriladi bir kun kelib paxta bo'ladi paxtani bir inson siz tanimaydigan inson teradi uni xirmonga olib borishadi xirmonda u toy qilinadi undan nima qiladi chigit bilan paxta aralash ajratiladi toy qilingandan keyin uni olib borib mato qilinadi matoga kimdir rang beradi keyin uni tikuvchi sotib olib tikadi u kiyimni olib biz kiyamiz eng qizig'i shundaki dasturxonimizdagi nonga ham <tik> ya'ni pul evaziga biz o'sha nonni sotib olamiz o'sha pul evaziga biz kiyim sotib olamiz endi pul qayerdan keladi pul uchun mehnat qilamiz pul uchun ishlaymiz ana alloh taolo aytayaptiki, men sizlarni bir erkak va bir ayoldan yaratdim bir biringizga muhtojsizlar ehtiyojsizlar lekin bu ehtiyojlik bir birini urush, so'kish bir birini qalbini og'ritish uchun emas bandalarim bir biringizni mukammal qilish uchun yaratdimdeydi Men sizga bir shaxs sifatida gapirdim endi qur'ondagi oyatga bevosita kiraylik shuuban va qoba shuuban xalqlar millatlar va vaqabaila qabilalar bizni tilimizda aytganda endi dunyoda ikki yuzdan ortiq bugungi kunda davlatlar bor bir necha xil tillar bor arab tili bo'lsin rus tili bo'lsin o'zbek tili bo'lsin qozoq qirg'iz tojik turkman degandek bir necha turda til tillar bor olloh taolo insoniyatni bir necha tilda gapiradigan qilib qo'ydi tabiat shvetsariyaga borgan odam og'zini ochib keladi o mashalh alloh shundaq bir suvlar sharsharalar tog'lar deydi uzoqqa bormaylik viloyatda unaqa sharoiti yo'q bo'lmagan odamlar chorvoqqa borsa mazza qilib dam olib keladi hozir bilmadim bir davlatga borsangiz sahro cho'l hech narsa yo'q har joyda tuyani ko'rasiz alloh taolo bir joyini obod bir joyini sahro qildi bir davlatni xalqini qudratli qilib qo'ydi birini zaifroq qilib qo'ydi bir, bir davlatga borsangiz neft suvdek chiqadi bir davlatga borsangiz bir tomchi neft yo'q ularda esa meva zo'r o'sadi e va hokazo bir xalqqa borsangiz aqlli idrokli ilmli kashfiyotli kashf qilaman desa vosita yo'q masalliq yo'q u bir boshqa davlatga borib masalliqni da yalinib sotib oladi endi bu masalliq sotayotgan xalqda aqlli insonlar yo'q uskuna chiqazolmaydi uskuna chiqazadigan davlatga borib yalinib uskuna sotib oladi hayot shundan iborat lekin bu yerdagi muammo shundaki azizlar muammo bu olloh taolo bergan ne'matlarni alloh taolo sizni bizni bir birimizga qarshi dushman bo'lishimiz uchun emas yuqorida aytgandek buni hammasini bir birimizga mukammal bo'lishimiz uchun yaratdi bir birimizni ko'rib shukr qilishimiz uchun yaratdi bir birimizni kamsitish uchun emas a san sahroda turarkansan biz bog'da turamiz deyish uchun emas man o'zbekman san falonchisan deyish uchun emas taassufki bugun azizlar alloh taolo bergan ne'matlarni biz bir birimizni kamchiligimizni yopish deb tushunmaganligimizning evazidan urushlar bo'lyapti misol uchun yuqorida aytdik shunaqa bir davlatlar bor yuqorida aytgandek neft suvday chiqadi borsangiz u uydaeta yeydigan narsa kam lekin shuncha puli bo'lgan bilan u boshqa bir davlatdan o'sha şey yeydigan narsani sotib oladi Alloh muhtoj qilib qo'yganda buni tagidagi hikmat shu bir birini ko'rib fikr qilish bir birini ko'rib shukr qilish va buni ko'rib ey Alloh, sen qanday go'zal kashtakorsanki hammani bir xil qilib yaratib qo'ymagansan bir birini ko'rib sani taniydigan qilib qo'ygansan deb tafakkur qiladi inson